Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Kosmos do'konida faqat iPhone emas, Samsung modellarimiz ham bor. Samsung ishqibozlari uchun S15 telefonlarimizni keltirib qo'yganmiz sotuvga. Hozir birgalikda sizlar bilan buni обзор ini qilib o'tamiz. Xo'p, hurmatli mijozlar, ko'rishingiz mumkin. Samsung S15 telefonimiz holatlari juda ham ideal holatda, yaltillab turibdi, hech qanaqa muammosi yo'q. A+ variantda, bu degani yangiday, hech qanaqa qirilgan, chizilgan, царапина degan joylari bo'lmaydi bularda. Telefonimizga стекло, чехол hammasini ichiga qilib beramiz, bonusga qilib beramiz. Zaryadini ham qo'shib beramiz, mayli sizlar uchun. Kosmos do'kondan, Kosmos Instagramimizga, sahifamizga obuna bo'lgan holatda kelsangiz, zaryadini ham qo'shib yuboramiz, hurmatli mijozlar. Xo'p, buni xarakteristikasi 8 ga 256 gigabaytlik, IMEI'lar официально o'tgan, bitta sim kartalik, 5G da ishlaydi, 5G da ishlaydi, hurmatli mijozlar. Bu degani связь ni yaxshi tortib berish uchun xizmat qiladi. Xo'p, hurmatli mijozlar, kimga qiziq bo'lsa, Kosmos do'konida sotuvda bor, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Telefonlarimiz bor, assortiment bor, xudo xohlasa. Bu silver rangidan, gold ranglari bor, qora ranglari bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun pastda nomer qoldiramiz, o'sha bilan bog'lanib gaplashib olishlaringiz mumkin.